Assalomu alaykum hammaga, kuningiz xayrli bo'lsin. Biz sizlarga hozir Loropiyani oyoq kiyimimizni obzor qilib ko'rsatamiz. O'yinchoqchalari ham bor mana. O'zini soladigan qoplari. Sterkasiga ahamiyat beringlar. Qishda ham bemalol qo'yib olib kiysa bo'ladi. Kachtasi luks oyoq kiyimimiz. Birinchi akopiya. Kachtasi juda ham zo'r. Ichlarini ko'rishingiz mumkin. Mana lapanlitining koji. Bu sterkasini olib tashlab, mexli sterkasini qo'yib olsa bo'ladi. Kachtasi juda ham zo'r oyoq kiyimimizni. Bemalol kelib, o'zingizga yoqqan ranglarini xarid qilishingiz mumkin. Uning ranglaridan bor.